Telefon qotib qolyapti, jo'ra. Заебал, блядь. Ona. Nima qildingiz, oshna? Qotib qolyapti, onasi. Voy, bilan. Блин. Arzon telefon bormi? Yekaterinburgdan keldim Qarang, Moskvaga. Volgogradskiy prospektdan Moskva shahrida birinchi выход dan chiqasiz Shu va выход dan. mana shu выход dan chiqasiz va bizning magazinga kelasiz. Yuring, arzon savdo do'koniga olib boraman sizni. Yuring. Endi har bitta erkak shu психовать qilib telefon sindiraveradi. Telefon Qimmat iPhone topiladi. sindirib oldi. Arzon savdo magazini ko'ryapsizmi? Arzon savdo magazin, mobil aksessuari. Aha. Instagram, Telegram, TikTok kanallarimiz bor. Shu yerdami telefonlar? Hamma yo'q shu yerda. Mana qarang. Barcha мелочёвка dan va eng arzon, sifatli, garantiyasi bilan bor. Har bitta inson kelsa, sovg'alari ham bor. Ichida Sovg'alarga nima чехол, qo'shib berasizlar? Чехол, стекло и зарядка ham mayli qo'shib beramiz. Aeroportlarni har yakshanba kuni tarqatamiz musofirlarga бесплатно. Yangi Yaxshi. yangi anaqa telefonlarni ham berib yuboramiz. Yaxshi narsalar o'ylatyapsizlar. Yo'q, men iPhone 13 Bo'ldi. Pro Max. Olasizmi uni ichidan? 13 Gap Pro yo'q. Max olaman. Yekaterinburg shahrida meni do'stim kelgan. Do'stim telefon xarid qilib oldi. Do'stim, qulluq bo'lsin. Ona aka, mana arzon savdoga ishoninglar, mana sovg'alarga qo'shib beryapti. Стекло qo'yib berdi уже. Rahmat, do'stim, boringizga shukur. Yekaterinburgdan Moskva shahriga keldim. Telefon xarid Arzon qilib oldi. savdoga obuna bo'lib qo'yinglar Instagramda. Sog' bo'lasizlar.